Bugün açılı getip sen. Rahmet. Sen sağınıp gittin mi? Ben hep sağındım. Keşke payet konuşamız ama. Ha, konuşamız. Her dangi joyumuzu konuşamız. Hop. newmp3.uz takdim etadi. newmp3.uz takdim etadi. Kutirib qo'ymadimmi? Ha, yo'q. Ingliz siz qolishmadimmi? Yo, sezishmadi-yu, lekin vaqtliroq ketishim kerak. Vaqtliroq? Men seni vaqtliroq qo'yib yubora olmayman. Sizga gapim bor. Nima gap ekan? Men homiladorman. Nima? Oldirtishi bolani. Nima? Bize bunga hal tayyormaz bize. Hali to'yimizni bo'lmagan bo'lsa. Uydagilarni oldida sharmanda bo'lamiz-ku. Yig'irma ko'p. Xullas tanishlar bor, xalqi berishadi. Bolani oldiramiz, tushundingmi? Romadin qorning yog'irlik qildi. Qaysi bir gunoh uchun bechorani nobud qilding? Ona degan so'zga nega munosib bo'la olmading? Salom oyijon. Buman, o'sha xatoyizman. Doktorga hech kimga aytmayman degan sirizman. O'sha doktor meni kuch bilan tortib oldi. Ne bunaqa qildingiz? Axir dunyoni ko'rgim keluvdi. Allohim farishtalari bizni yaxshi ko'radi. Sizga o'xshab bilan odamni qarg'amaydi. Bu yerda rosa ko'p menga o'xshaganlar. Biz har doim birga o'ynaymiz. Nobud bo'lishdan oldin bola baqirib yig'lar ekan. Sizga yaxshi farzand bo'laman deb yolvorar ekan. Tuba qiziq misallayam qizmikin yoki o'g'il. Xatoyingni oxiri do'zox, faqatgina shuni bil. Bu dunyoda befarzand yashayotganlar qancha? Homilador bo'lolmay siqilib yurganlar qancha? Ayol nomini oqlamading, shunchaki tog' tushirding. Harakat qilding-u, lekin siz ona bo'lolmading. Bir parcha do'sh dedi ona seni qornida. Hali rivojlanmasdan bo'ldin orasida. Axir u ham qolardi bu hayotda yashashi. Odamlarga o'xshab yorug' dunyoni ko'rish. Qilgan ishinga hali pushaymon bo'lasan. Xudo senga ko'rsatadi, farzandga zor bo'lasan. Bolam erkalab oyijon deb quchoqlasaydi deysan. O'shanda ko'zing yoshga to'lib zor-zor yig'laysan. Yorug' dunyoga keltirmay uni qilding norasida. U ham hayotni ko'rardi. Yana azgincha kutganingda tug'ish niyat yo'q ekan. Nega homilador bo'lding? Qana xayol san nima uchun oxirini o'ylamading? Ne bir-birilarni har xil nomlar bilan chaqirasizlar? Bu yerda hammamizni nomimiz bir xil, ya'ni norasida. Allohim har doim bizga islomni ko'rsatib turadi. Kecha ne yig'ladingiz? Sizni ko'rib rosa yupatgim keldi. Yoningizga bormoqchi edim-u, farishtalar qo'yib yubormadi-ku. Oyim qachon keladilar, siz bilmaysizmi deb so'radim. Farishtalar aytishdi, oyijon, siz dozoqqa tushasiz ekan. U yer bilmayman-u, u yer yomonlar uchun ekan. Ona bo'lish senga emas ekan, senda insof yo'q ekan. Insofing bilan billa uyating ham qolmagan ekan. Qariganda sen ishing uchun yoningda bo'lar hassa. Degan katta xatoing o'shanda alam qiladi rassa. Qorningga siqqan begunoh axir uyingga ham sig'ardi. Farzandlaring ko'p bo'lsa Allohim uni ham rizqini berardi. Berahim ota-onalardan Xudoni o'zi asrasin. Iloyim norasidalarni soni hech qachon ko'paymasin. Bir parcha go'sht dedi ona seni qornida. Hali rivojlanmasdan bo'ldin orasida. Axir u ham qolardi bu hayotda yashashi. Odamlarga o'xshab yorug' dunyoni ko'rish. Farzandidan onasi xursand.
Oyun tövbe kısa yönünge kiradı deyişti. Allah'ım etkilerini kısız yanımge gelesekken. Bir yerde uç tortun oraştan onası bittiyken. Bize gelişe genlerini bu yerge gelişine koklamayız. Tövbe kalin yıldamayın yaşge tolmasın kuziz. Ozi ehtiyat kılın oyuncağın yönümge gelişizini kutaman. Man yaman kurgen bu sezam, man sizini razı yakışı koraman. New MP3.us Yok, New MP3.us Aldırmayma bolam. Bolam.